Chingiz tog'a, Chingiz tog'a. So'kinmasdan qog'ozga o'ra. So'kinmayapman-ku, aka. Yo'q, chiroyli. Mening sinchilarim, opalarim keladi sizga. Faqat so'kinmasdan qog'ozga o'ra chiroyli suhbat qilaylik. Hamma o'zining fikrini bildirsa, agarda akalar yoqmagan bo'lsa yo'nalishimiz mayli. O'zlaringiz bilasiz-da, bizlarga farqi yo'q. Zo'r. Bizlar lekin yo'nalishlar. Kim? Nima? Yo'nalishlar zo'r. Kim? Mana bu nimani yibani? Nimani bizlar agarda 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 suz uzun aka ay qissa bilad qissan na so'kinmi nima qarang aka agarda bo'ladigan bo'lsa bo'ladigan men imini misolda imini mana shunaqa og'a buni qarang suratda o'tirib olib chiqadigan boshqa qiladigan bilad qotog'ini ko'rsatadigan prямой efirda imini mana shu to'rt ko'rsatganda o'zingiz ham yaxshi biladigandirsiz uni yoki yolg'onmi? Yo'q, to'g'ri. Endi mana shuni tomonlamoqchi bo'lyapsizlar sizlar keldi. So'kinishmang. Aka, gazini o'zingizga ketadi. Bizlar o'zlarimiz yo'llarimizda ketamiz. Bizga